Hamkorlikdagi davlat universitetlarimiz joylashgan shahri va universitetlar haqida ma'lumotlar. Tekirdağ shahri Istanbuldan 140 km masofada joylashgan bo'lib, avtobusda 1 soat 45 daqiqa yo'l yuriladi. Tekirdağ Namiq Kemal Universiteti QSEECA reytingi bo'yicha top 300-talikka kirgan universitet bo'lib, kontrakt narxlari tanlagan sohangizga ko'ra 120 dollardan 250 dollargacha bo'lishi mumkin. Tekirdağ shahrida talabalar oyiga o'rtacha 200 dollar atrofida sarflashadi va iqtisodiyoti yuqori bo'lgani sababli talabalar salohiyatlariga qarab o'rtacha 200 dollar atrofida ishlab topishlari mumkin. Study Point.